TTV telekanali hamda TTV musiqa telekanallari namoyish etadi. Jonli efirda jonli ijro. Derlar odam boshi qattiqdir toshdan. Hayotda ne ishlar o'tmas bu boshdan. O'lmas navolar, boqiy asarlar faqat jonli ijroda. Yar qaro ko'zlaring na qilar mandan. Hech qanday fonogramma yo'q, faqat jonli ovoz, dildan suhbat. Jon do'sting boshqa, mal do'sting boshqa. Do'stim deb yurganing dushman bo'lmasin. Samarqandlik iste'dodli san'atkor Sharofiddin Ravshanov ijrosida faqat oltin merosimiz yangraydi. Shanba 21:15 da. Bir ajoyib maxluqot, sohib qironim bor mani.